Tiziano. Bismillahirrahmanirrahim. Va assalomu alaykum. Yaxshilar, tinch omonmisizlar, sog'-salomat yuribsizlarmi? Akalarim, xudo xolasa yana bugun bitta yangiligimizni sizlarga ko'rsatamiz. Xudo xolasa video yoqsa bitta like bosib qo'yarsizlar. Jigarlar, bu nom o'qqush buni. Buni bizga kelganiga 1-2 yil bo'ldi. Hisobda 2 yil bo'ldi. O'sha yangi kelgan vaqtida tepa ozug'ini yangi boshlaganda bir o'zimiz mahallada bir akamizga bergandik. Xudo xolasa 2 yildan buyon qo'lida turdi. Bizga nasib qilgan akalarim qaytarib oldik. Hozir minib chiroyli qilib ko'rsatib qo'yaman. Oldin bir yovvoshlarni ko'rsatayin. Bu do'stlar hozirda 7 ni to'ldirib, o'zi 8 ga o'tdi. Alloh nasib qilsa, bu yil 8 ni bu kun 7 hisobda. Balandligi 1.60 usti, 1.60 ga behijolat, 1.60 ga beraveramiz akalarim. Ishonchli, yuvoshligi bari zo'r akalarim, bari. Bu 2 yildan beri pashta o'zimizni qo'limizda, ko'zimiz bilan ko'rib yurgan ot. Xudo xolasa, hammasi zo'r akalarim, taqigacha zo'r. Jigarlar bu o'ti yuvoshlik uchun bir o'zimizni mahalladagi bir hojakaga bergandik. Yuvoshlik o'ta gap yo'q akalarim, uyda qaraganda bolachalarga ham ishonib bersa bo'laveradi. Yaxshi, xudo xolasa, bekami ko'z. Bo'lsa endi shunchalik, shu faqat shu orqa oyog'ini ko'rsatib qo'y. Orqa oyog'iga akalarim arqon tushib qoldi. Hozir uji bitti hisobda. Anchimcha bitib qoldi. Qolgan yog'i soq, xudo xolasa bir tuyog'ida ishiq, yara, uva, unaqa narsasi yo'q. Tanijoni soq akalar. Endi bor shu buni maqtagan bilan to'g'risi maqtayveramiz. Ammo nima desam bo'ladi. Akalarim bir odamni xursand qiladi. Bir polvon chopsa, bir otvoz boqsa, menimcha kuydirmaydi inshaalloh. Nomi o'qqush. Alloh nasib qilsa bir yaxshi insonga beramiz akalar. Xulqi ham zo'r. Aroda menimcha qora bayir, ya'ni bilganli kommentariyga yozib qo'yaramiz. Hozir bir suvga ham solamiz. Kun issiqligiga to'g'risi ozgina suv kechirib minib qo'ydim. Narxini el bo'lib aytaman akalarim, sizlarga tushadi inshaalloh. Narxi yo'qsa like bosib kommentariyga yozib qo'yaramiz jigarlarim. Do'stlar, narxini 2500 dollar demayman akalar. 2300 ham demayman. Xudo xolasa sizlar uchun 2100 dollar yana kami bo'ladi. Savdolashganda albatta baraka bor, xudo xolasa savdosini chiroyli bir barakotli qilib savdolashamiz. Ekranga nomer yozib qo'yganman, o'zimni nomerim jigarlarim. Manzil Namangan viloyati. Namangan shahri Lolajahon bozorini oldi. Bu yer o'zimizni mahalla desa ham bo'lar edi, shu yerda katta bo'lganmiz. Hozir bir akalarim sizlarga bir minib yo'q bostirib ko'rsatib qo'yaman. Xudo xolasa minib ko'rishadi. Yilov joyida hech qanaqang biralgi nima deydi? Yo'q, bu yo'q. Bir gamas samas deydi, unaqa narsalar yo'q akalar. Ikkinchi jonivor. Buni faqat qiynamaymiz. Do'stlar, buni qiynamaymiz. Sababi ancha vaqt bo'ldi uji. Uloqni ko'rgandan beri bir joy turib. Quruq qoziq deydi-yu, shunaqa quruqda turgan ot. Mana jonivor. Ammo zardasi zo'r jiganlar. Zardalar joyinda. Alloh nasib qilsa. Buni faqat bu yog'i chiroyli minish kerak. Uji pashti boquv ham kelib qopti. Boquv ham anchagina kelib qopti akalar. Alloh nasib qilsa bir odamga beramiz. Xudo xolisa, ay jonivor. Jonivor. Yuragi to'q akalar. Hech qanaqangi bir qaytishni bilmaydi. Ay jonivor. Ana akalar. Xullas, mana shu otakalarim bugunga nomini aytdik. Oqqush jonivor balandligi 1.60 plus 1.60 ga beraveraman, uyaltirmaydi. Yoshi Alloh nasib qilsa endi yilga 8 ga o'tdi hisobda jigarlar. To'rt tuyog'i toza, bitta o'sha orqa oyog'iga arqon tushib qolganini hisobga olmasa, to'rt tuyog'i, yedishchisi, oxirida turishlari akalarim, orqa oyog'larini ham yaxshilab ko'rsatib qo'ying. Orqa oyog'larini ham boshlari joyinda akalar. Ham shart emas jonivorga. Ham shart emas. Alloh nasib qilsa bir odam yotirmaydi. Jonivor, jonivor. Faqat minish kerak akalar. Ko'proq minib, yaxshilab sovutib, yangi sezonga Alloh nasib qilsa tayyorlasa, menimcha bitta polvonni yotirmaydi, otvozni ham yotirmaydi akalarim. Xullas,
2100 dollar aytildi. Albatta kam bo'ladi. Tushamiz yani aytilgan narxdan albatta tushamiz. Yaxshi ot, buni yurishga ham, sog'liqqa ham menimcha yaxshi. Endi puli o'ziga yarashir bo'ldi. Yanada kelishamiz. Bariga kafolati bilan. Bir odam kuydirish yo'q akalarim borini aytamiz, borchi ko'rsatamiz. Xullas mana shu ot akalar. Hatto kamchilik bo'lgan bo'lsa, sizlardan uzr so'rab qo'yamiz. Bugungi videoni biz o'zimizdan Namangan viloyati Namangan shahri Dollajahon bozorining oldidan chiqarilish qildik. Ko'rishguncha barchaga xayr do'stlar. Jonim